افراسیابو söylesin Orhun Hatip Cühne tarih şadeside Bitti marcan Özbegim Siz ham bir bilib qo'ying ey qo'shni elning vakili Navoiydek bobom bor Bobur nevarasiman Sipohilar chetda qolib xalqni xizmat qildirgan Ulug'bek yulduzining yerdagi mevasiman ko'z o'ngimdan o'tar asrlar ko'z qilib nursiz chiroyi sarson o'tgan necha nasllar topolmasdan tug'ilgan joyim qayga borsang boshda do'pping o'zgarsan yerdayim qayga borsam boshda do'pping O'zbegim deb keng jahonga ne uchun madh etmayin o'zligin namoyon etgan O'zbegim jon O'zbegim Chindan ham uzoq Dilga yonmas barchasi ko'zim Maqtamasman mavzingni biroq O'tmishingni o'ylagin bir zum Sabti olib kel Osiyoni Bir soat chiqdi mag'rur davongir 200 yil yarim dunyoni Qaqshatgan Temur Jahongir 200 yil yarim dunyoni zir qaqshatgan oqsoq davongir Dirman bugun manim O'zbekiston vatanim manim Dirman bugun manim O'zbekiston vatanim manim
Vatanim benim. Rahmat, sağ bo'linglar, salomat bo'linglar. Foziljon ukam vaqtli bo'ling, qo'shiqlaring ilohim. Mana shu yerda yig'ilgan hammani boshinglar omon bo'lsin, boshinglar yaxshilikdan chiqmasin. Hammamizdan avvalo Alloh taolo rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Hey ustoz, yana bir bora rahmat. Albatta hamisha o'zbegimning yaxshi kunlarda yaxshi niyatda xizmat qilishingizda yaratgan Allohdan tilab qolamiz. Davramiz markazga albatta qadrdon do'stlarimiz yana olamiz. Kelgan joydan davom ettiramiz. Sho'x-sho'x kompozitsiyalarimiz bo'ladi. Albatta ustoz yana bir xonadonga tashrif buyurayotganlar ustozga rahmat deb qo'yamiz. Davramiz markazga qadrdon do'stlarimiz olamiz. Davom etamiz.